Assalomu alaykum hurmatli mijozlarimiz. Bugun Max Tuning'da yana bitta Gentra mashinasi, polni tuning qilib berdik bu mashinani. Krossi orqasida 222 pisochni farali. Oldiga amerikankalar qo'yib berganmiz. Saloniga Mercedes sidenya, Mercedes rul va Malibu kibart qo'yib o'rnatib berganmiz bu mashinani. Salon shinel qilingan, polni obshivkalarini ko'ryapsizlar. Gentra o'zining zavodskoy obshivkasini peritajga qilib berganmiz. Qizil qora ko'chalar aralashtirib matviyaki printlar bilan sideniyani upravlat qiladigan knopkasini obshivkaga qo'yib o'rnatib berganmiz. Mana ko'rib turganingizdek sideniyani mana mashinadan boshqarsa bo'ladi. Xrom knopkalar qilib berganmiz. Salon shinasi oq yonadigan qilib berilgan. Ko'rasizlar, qizil qora ko'cha aralashtirib polni ko'cha tikilgan va matviyaki print qilib berilgan bu mashinaga. Cho'tka chiqqan polni salon qilingan. Mercedes rulni ko'rasizlar, black piano bilan qilib berganmiz. Airbaglarga chokla tushirib anatomiya rul, Mercedes rul anatomiya qilingani, Pioneer 725 magnitofonga ulab berilgan knopkalari, hamma knopkasi ishlaydi. Orqasida mana dalni migat qiladigan signallari polni full komplektatsiyada bo'lgan AMG rul. Tablolarini mana ko'rib turibsizlar, oq yonadigan qilib berganmiz. Cho'tki chiqqan o'rtalarini oranjiy rangda rulni oranjiy knopkalariga moslab qilib berganmiz. Xudo xolisi Malibu kibarimizni usti matviyaki printi bilan barra komplekti bezprovodniy zaryadga bor. Elektron uchun tormoz, xrom knopkalar mana barra ham knopkalarini xrom qilib berganmiz. Paranadalar yuradi, skorchisi. Ko'rib turganingizdek, skorchdan skorchga olganimizda elektronikalari ham ishlaydi. Ustida plus minus mana tabloda 1 2 3 3 2 1. Cho'tki chiqqan xudo xolisi bu mashinamizni yangi bar qo'yib o'rnatib berdi. Bar ustiga ko'rasizlar, qizil chok bilan tarpetkalarga moslab ustini o'rtasini qora alkantara, chetini ko'ja qilib berganmiz. Tarpetkani komplektida qilib berdi mana. Tarpetkalari ko'ja qilingan qizil chok bilan ko'rib turganingizdek. Bu yo tomonida obshivkasi, sentramizdan obshivkasi ko'ja qilib berganmiz. Polni salon matviyaki printlar qilib berdi. Tarpetkan choklarni ko'rasizlar, xromlari hammasi komplektida bo'lgan xudo xolisi. Stoykal alkantari, patalok, hamma alkantari ko'rib turganingizdek cho'tki chiqdi xudo xolisi bu mashinamizni. Kimga shunaqa navorotli kerak bo'lsa, qiziq bo'lsa bemalol murojaat qilaveringlar, cho'tki qilib qo'yib o'rnatib ishlatib beramiz. Bar tepasi chirog'ini ko'rasizlar, patfarnida yonadi. Malibu'daki qilib berdim buni ham, cho'tki chiqdi. Xosidenlarni ham bir sidra ko'rsatib o'taman. Mana sidenalarimiz Mercedes sidenya, polni full komplektatsiyada 2